Hammage salam sizler bilen Alisher ve siz EBC5 kanaldasız. Kanalımda köpçülükke korkunçlu videolar yok adı. Bugünkü videoda kısa korkunçlu filmlerge reaksiya bildirip otamız. Video sizge albatta yok adı. Like basıp kanalge abone olup, qo'ng'iroqchani basıp qo'yishni unutmayın. Qani unda boshladik. Demak boshladik aziz dostlar. Birinchi video. Oho. VR. VR'dan oyun oynamaqchi yoki. Oho. Escape room. Qo'llar. Nima bu jinni xonami? Hech kim yo'q. Eslat o'taman. Hozir vaqt tungi 12. Ko'rayotgan paytim. Oho. Voy. VR'ni oldi va VR'dagi joyga tushib qoldi. O'sha holatlar takrorlanyapti menimcha. Yana o'sha qizning ovozi, yig'layotgan ovozi. Hech kim yo'q. Ikkinchisi. Hech kim yo'q. Va oxirgisi deb bor. Voy, hech kim yo'q. Nimadir turibdi. Kalit ekan. Kalit. Ochilib turibdi-ku. Voy, bu qizga nima bo'ldi? Juda ajoyib. Agar video sizga yoqayotgan bo'lsa, like bosib qo'yishni unutmang. Biz esa keyingi videoni tomosha qilamiz. Kimdir eshikni taqillatyapti. Nima bu? Hech kim yo'q. O'zining aksini ko'rmoqda. Harakatlarni takrorlayapti. Agar yuragi bo'shlar bo'lsa,
ko'ravering, yuragingiz mustahkamlanadi. Uzr so'rayman. Voy. Chiroq o'chdi va qayerga? Endi aksi uni boshqarmoqda. Do'stlar, agar qulog'ingizga naushnik taqib yolg'iz ko'rsangiz, albatta qo'rqasiz. Ayniqsa tungi paytda. Qaysi vaqtda ko'rayotganingizni esa kommentariyada kutib qolaman. Yozib qoldiring. Demak, avtomobil. Shu paytda kalit tushish kerak. Kalit yo'q. Takida hech nima yo'q. Kalit topildi. Nima bor? Hech nima yo'q. Lekin oldingisi sal qo'rqinchliroq emas ekan. Endi navbat bu videoga. Demak. Bu kim? Hech kim yo'q. Oh.
клоун. Бұнысы қорқынышты. Chiroqlar o'chirilmoqda. Bugungi video shulardan iborat edi. Agar oxirgacha ko'rgan bo'lsangiz, demak sizga video yoqqan, like bosib qo'yishni unutmang. Agar obuna bo'lgan bo'lsangiz, sizga katta rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha.